Maftun bolam, maftun bolam. Voy, ovozingiz buncha shirali, qo'ng'iroqdek ovozingiz bor ekan. Yo, man xushovoz bulbulmanda. Voy, iste'dodlar bulog'i. Dilaram, Dilaram. Ufe, qo'shig'i buzmang, tuyaqushday ovozingiz bilan. Kecha maqtaykonning-ku ovozi shirin buloq deb. Sal maqtasa o'zingizni qo'shiqchi deb o'ylamang, iltimos. Ketdim, she'r yozaman. Qara, qara, sanga atab she'r yozdim. Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, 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 juma, shanba, yakshanba, dushanba, seshanba, chorshanba. Ko'zimga yosh keldi, namuncha ma'noli misralar bu. She'riyat tushunaykansan, вкус ing bor sani. Eshit, eshit, ilhom parilari keldi mana. Qizil ko'ylagi men uchun emas. Uzun sochlari men uchun emas. Yig'ishtiring, tuturuq so'z ma'nosi bir tili she'rlaringizni. O'zing kechir, misralaringiz ma'noli, ko'zimga yosh keladi deding-ku. Hamma ham xato qiladi, shu mana bir adashibmas. Bitta fikr bildirdi odam, ishontirasan shoir. Ye, qara, qara, man senga hozir xavfli tryuk ko'rsataman, qara. Voy, qanaqa qildingiz? Bryuslimisiz? Yoshligimga hamma mani Van Dam deb chaqiraydi o'zi. Yoshingizga yarasha qiliq qilsangiz chiqib katta erkak, nima bu ahvol? Spidermanman-ku. Siz ani Madagaskar multfilmidagi begemotga o'xshaysiz. Nima ikki xil o'ynaysan san? Xotinjon, chiq, senga tufli olib keldim. Voy, buncha zo'r! Originali ekan, Louis Vuittonmi? Loro Pianino kiyib yur. Yo'q, mehmonga borganda ekanman. Kelaver, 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 yur, yur, yur. Ko'zingni och. Syurpriz! Yangi раковина-ku! Bu sensorlik, bu bunday qilsang suv tushadi. Ana, u, ana. Marmardan ekan. E, men dushanba olib kelib buni o'rnatib qo'yay. Man ko'rolman sani, yo'ling yopiq, qarog'lik bor, tugun bor bera. Uni bilamiz, uni yechimi nima uni? Manga ikkalang 1000 dollar ber, man bu tugunni ichib taylay. 1000 dollar pulimiz bo'lsa, o'zimiz yechamiz u muammoni. Uyga kir. Man gruppaga tashladim-ku, bu uyga kirmanglar, krediti bor deb. E, bildim. E, bildim, bildim. Baloni bildim. Adasi, go'sht olib keling, osh qilmoqchi edim. Osh, bo'ldi, hozir olib kelaman. Ana, olib keldim, sergo'sht qilib bitta oshqi. Laxm joylardan olibsiz a? Qassob jo'ramdaman, tonish. Voy, yaxshilab qarab olmaysizmi? Suya qo'shib beribdi-ku. E, hay, sho'rva qilasan, olib qo'y, iligi bor ekan-ku. E, bugun o'g'limiz tug'ilgan kuni, tort заказ berganmisan? Xavotir olmang. Happy birthday to you. O'g'lim, tur, pufla. Sharlaringni olib qo'y, endi tort yeymiz. Dada, kirimi ko'p ekan a? San uchun-da, o'g'lim. Adasi, sovuq tushib qoldi. Menga bitta qishga palto olib bera olasizmi? Voy, buncha zo'r bu. Qalay, yarashibdimi? Zo'r yarashdi, gap yo'q. Endi bu yerga mana bu yozgi ko'ylagingni tashlab qo'yaman. Boja, xabaringiz bor, keyingi hafta o'g'ilchan sunnat to'yi, o'tarsiz a? Xo'p. E, normal kiyinib boring, qopcha bilan bormang, odam uyaltirib. Xo'p. Adasi, turing, uyimizga o'g'ri tushibdi. O'g'ri tushibdi, yo'q e. Ure, uyimizga o'g'ri tushibdi. Ha, o'g'ri aka, keling. E, insofingiz bormi? Qanaqa odamsiz? 4 soatda beri yuz tikilayman, o'g'ri degan narsa yo'q. Ana раковина o'g'irlang, раковина. Baklashka-ku. Marmar-ku bu, zo'r-ku. Sensorlik. E, ha, boja. E, boja, siz ko'rmang deyordimda. E, u kuni to'y qildik-ku. Pul yetmadi, kreditorlik. E, yurak tashlab qo'yaman.